Balon Center mijozlari, bugungi ishlar bilan tanishtiraman sizlarni. Xudo xohlasa, Tracker 2 mashinasini olib qoldik. Bu mashinamizga Fortuna'dan 225 ga 60 R17 balon taqib beryapmiz. Archaligida diska защита si bor, yillari yangi, 25-yilda ishlab chiqarilgan. Xudo xohlasa, 80 ming пробег, bemalol harakatlanaveradi. Chiroyli qilib установка, xizmat, балансировка larni chiroyli qilib bekorga o'rnatib beryapmiz. Qo'shimchasiga maydacha ishlarini, брызговик larni qo'yib beryapmiz. Ularimiz xizmat ichiga kirib ketadi, tekin bo'ladi. Shunday sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, arzon narxlarda bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xohlasa, o'zini ballonlarni olib qolaveramiz. Обмен ga ham qilib beramiz chiroyli qilib, arzon narxlarda. Balon Center Asaka, mo'ljalimiz Bunyodkor qurilishmalarni to'g'risida. Hurmatli Balon Center mijozlari, xudo xohlasa, Cobalt mashinasi olib qoldik. Yangichasidan, Midnight, eng lyuksidan. Mashinamizga kitobida yozilgandek, Mannoldan Legend 020 yog'dan qo'yib beryapmiz, xudo xohlasa. Bemalol 10 ming kilometr garantiyasi bor. Bemalol aloqaga chiqib kelsanglar, xudo xohlasa, xizmati har doimgi tekin bo'ladi. 10 ming kilometrga garantiya ham beramiz. Chiroyli qilib bu akamiz ham, xudo xohlasa, 2,5 yurgan ekan, alishtirib, chiroyli qilib tuzatyapmiz. Aldanib qolmanglar. Bu moyimizni o'zini именно manaqa SKT firmani plombalari bo'ladi. Xuddi shunaqa ochasizlar. Bitta ochib ko'rsataman. Bu ham boshqacha. Oddiy plomba emas. Kimga shunaqa sifatli mollar kerak bo'lsa, aloqaga chiqib kelaverasizlar. Xudo xohlasa, ishlab turibmiz. Balon Center Asaka.